Assalomu alaykum fizika olami kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan men Qarshiboyev Xurshid. Abituriyentlar uchun biroz murakkab, lekin olimpiadaga tayyorlanishni boshlagan o'quvchilar uchun ayni muddao bo'lgan bir fizik masalaning yechimini ko'rib o'tamiz. Demak, biz boshladik. Masalaning berilishi quyidagidan iborat. Horizontal tekislikda radiusi r bo'lgan katta massani shart turibdi. Demak, uning uchida massasini juda ham kichkina, radiusini hisobga olmasa ham bo'ladigan juda bir kichkina sharcha turibdi. Endi masalan sharcha bilan qarashamiz. Demak, sharcha qo'rib yuborilgandan so'ng bu qandaydir masofada katta sharcha sirtidan ajraladi. Bizdan so'ralayotgan narsa u yer qatida qanday h balandlikda shart sirtidan ajraladi. Masalani tahlil qilishni boshlaymiz. Aytaylik, kichkina sharchaning massasi m bo'lsa, bizning katta sharimizni radiusi r ga teng edi. Xo'sh, avvalo qachon, qaysi paytda sharcha katta shaxs ustida tushib ketishini, ya'ni mana bu yerdan uzilib ketishini tahlil qilib olishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, sharcha v tezlik bilan katta sharni ustidan sirpanib o'tsin. Bu holda sharchaga og'irlik kuchi va markazdan qochma kuch ta'sir qiladi. Ya'ni katta sharni sirtiga perpendikulyar yo'nalishgan markazdan qochma kuch ta'sir qiladi. Bu yerda Newtonning 3-chi qonuniga ko'ra og'irlik kuchi mg va uning tashkil etuvchisi qaysi tashkil etuvchisi bo'ladi demoqchimiz. Mana bu yerda agar biz mana burchakni alfa desak, bu burchakni ham alfa deymiz va shunda bizga ko'rinib turgandek kosinus alfa mv kvadrat taqsim 2 markazdan qochma kuch va mjlarni nisbatiga teng bo'ladi. Demak, biz bu teng bilan mg kosinus alfa va mv kvadrat taqsim m degan formulaga kelamiz. Endi sharchani holati uchun biz energiyani saqlanish qonuni formulasini yozaylik. Sharcha mana bu yerda ajraldi. Demak, u bu yerda tezligi bo'lganligi uchun kengaydi va yer sirtidan noldan farqli balandlikda turganligi uchun potensial energiyaga ham ega bo'ladi. Demak, ikkinchi holatdagi energiyasi kichkina sharchaning m v kvadrat taqsim 2 plus mg biz izlayotgan h balandlik. Sharchaning dastlabki energiyasi esa mg 2r ga, ya'ni sharchaning diametriga teng edi. Xo'p, bizning asosiy teoremamiz energiyani saqlanish qonuni. Endi biz chizmadan kosinus alfa nimaga tengligini ko'raylik. Agar biz mana bunda h desak, sharcha markazidan mana bunday masofada yo'qoladi. Yo, qandaydir x masofa bo'ladi. Ya'ni x masofa bilan sharni past gradiyentini ko'rsak, biz izlayotgan balandlikka teng bo'lishi kerak. Mana bu x masofamizni sharni radiusiga bo'lsak esa, mana bu yerda radius desak, buni x desak, ko'rib turganingizdek, burchak yopishgan katetni gipotenuzaga nisbati kosinus alfaga teng bo'ladi. X normaga biz esa h minus r taqsim r kosinus alfa ifodasiga kelamiz va h taqsim r minus 1 teng kosinus alfa. Mana bu yerda topilgan kosinus alfani mg va m kvadrat taqsim r bog'lab turuvchi ifodaga olib borib qo'yamiz. Demak, ketdik.
b kvadrat ifodani o'rniga biz j h minus r taqsim 2 ifodani qo'yamiz. Minus j h 2 j r ifodaga keldik. Endi keyingi bo'lsa soddalashtirishlarni amalga oshirib olamiz. Bu yerda j'larni qisqartirsak bo'ladi. Xuddi bu ham uchala qo'shuvchida bo'lganligi uchun biz uni j'ga bo'lib yuborib quyidagi natijani olishimiz mumkin. H minus r minus 2h teng bo'ladi 4r. Bu yerdan 3ta h teng bo'ladi 5ta r. H teng bo'ladi 5 taqsim 3. Demak, aziz kanal obunachilari, masalamiz yechildi va uning javobi h teng bo'ladi 5 taqsim 3 r. Ya'ni biz aytaylik, kattaroq sharni olib, u ustiga juda kichkina nuqta bo'lgan shashani olib qo'yib yuborsak, ideal holatda, ya'ni chiqqalanish bo'lmagan paytda sharchamiz xuddi mana shunday balandlikda katta shardan ajraladi. Bu ajoyib amaliy ahamiyatga ega bo'lgan va juda ham qiziqarli masala hisoblanadi. Olimpiadachilar uchun boshlab olishga yaxshi va abituriyentlar uchun menimcha energiya saqlash qonuni va kuchlarni proyeksiyalashni o'rganish uchun juda yaxshi masala bo'ldi deb o'ylaymiz. Kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, like bosing, do'stlaringizga ulashing. Kattakon rahmat.